Bitta gul bor, gullaydi har yil bahor. O'sha gul bargi mayda, bunday gul bordir qayda? Mayda, mayda, mayda. Nashtarin guli mayda. Mayda, mayda, mayda. Bunday gul bordir qayda? Yo dedi boshimga baloni. Qoldirmay ketdi-da davoni. Paydo ayladi mandek qalbi yaroni. Qoshini qarosiday. Ko'zini charosiday. Qaro tunda qoldirding mani, mani. Mani galin. Baxtga Nosirov, san nima ashula aytib berasan? Akalarim haqida. Akalaring haqida. Qani? Shaharni ko'rishga kelishgan, ishlay deb shu yerda qolishgan, tandirni lavashga almashgan. Uyga ham qaytaylik, zemlaklar. Akani okaga almashgan. Uyga ham qaytaylik, zemlaklar. Qaytaylik. Qaytaylik. Qaytaylik, zemlaklar. Kechagina qishloqning ba'zi qizlari, bugun esa Toshkentning oldi qizlari. Kunduz uxlab klublarga tunda borib, salto otib bolalar bilan o'ynashardi. Sahargacha Malibuda aylanishib. Tongga yaqin PPSda qaytishadi. Sevdim dedim, go'zal yor. Voy deding, nima ishing bor? Muncha tirjayverasan. Ha, o'zi bitta tishing bor. Гоп стоп, магазин номер 71. Aroq to'la magazinnaga puna. Shirinaga murmurrakatay. Oynanay ta ipatapana ipa. Ritto, ritto, chitto margarito, good. Oh yeah, good, good, tagatapatapana. E, boshingga toj bo'lgan otangni unutma. Ya og'zingga kelgan gapni gapirma uning oldida. Onangni ham hurmat qil, ey o'g'il, axir farzandsan. Hatto uning jigarini ham e'zozla. Axir onangni ammasi ham sana yaqin qarindoshing bo'lur. Barchasini e'zozla, farzandsan. Burchingni oqla, ey o'g'il, yoronlar. Eshitgan.